Mana bugun YouTube tarmog'idan ko'rib, zakaz qilib, internet tarmog'ida bizni kuzatishayotgan mijozlarimiz onlayn ravishda gilomlarimizni xarid qilishdi. Mana ularga tayyorlab qo'ygan gilomlarimiz. Keling, operator yaqinroq. Mana 1, 2, 3, 4, 5 ta gilomimiz onlayn tarzda sotilgan gilomlarimiz bular. Undan tashqari готовый, avanni, дорожка, metrajniy barcha gilomlarimiz mavjud bizda. Uyingizda o'tirib zakaz bersangiz ham bo'ladi. Kelib o'tirishingiz shart emas. Yetkazib berish, ovora o'rnatib berish barcha xizmatlar bepul. Vodiy bo'ylab. Keling operator. Mana готовый gilomlarimiz bor bu yerda. Barcha turdagi qalin, yupqa, o'rtacha. Bizda bitta zavod emas, barcha zavodlar bilan ishlaymiz. Xohlasangiz mana bunaqa qizil hoshiyali 3 metrlik gilomlarimiz ham bor. Gilom hoshiyali. Xohlasangiz bunaqa metrajdan bor. 3.70, 3.5, 4, 3 metr barcha gilomlarimiz mavjud bizda. Hali uyim 3.60 edi, 3.65 edi degan odamlarga ham razmerlarimiz bor bizda. Tayyor gilomlarimizda ham barcha razmerlar bor, mavjud. Tartin gilom paloslarimiz, delta paloslarimizda ham barcha svetlari bor. Mana qizil deysizmi, bunaqa необычный svetlar bor. Mana bularimiz bor. Bunaqa seriy paloslarimiz bor mana. Bunaqa необычный gilomlarimiz ham bor mana. Svetini qarang. Vodiyda bitta. Aka, bular narxlar bilan ham bir-birini tanishtiring. Xo'p, 3.5 metrliklarimiz, paloslarimiz, delta paloslarimiz 185 ming so'mdan qilib beramiz. 3.5 metrligini, har bir metrini. Gilomlarimiz ham bormi endi? Gilomlar. 4 metrliklarimiz. Xo'p, mana. Ularning narxlari bilan ham tanishtiring. Xo'p. Mebellarimiz, mebellarimiz. 4 metrlik gilomlarimiz mana 4 metrlik metrajli gilomlarimiz har bir metri 220 ming so'mdan. Shunda kvadrat 55 mingdan to'g'ri 55 keladi. Mingdan to'g'ri keladi. Samarqand zavod. Samarqand zavod. Garantiyasi bor. Tak, Yek Urgaz zavodlaridan. Barcha zavodlar bilan ishlaymiz bu do'konimizda. Mana bu yerda ham bor. Xohlasa unaqa komplekt дорожка larimiz ham bor. 81, 1.20, 1.5, 2, 2.5 barchasi 55 ming so'mdan kvadrat. Kvadratiga hisoblab beraveramiz. Bu komplekt дорожка larimiz koridor, spalnilar atroflariga solib beraverasizlarmi? Solib beraveramiz. O'lchab solib beraveramiz. Xohlasa uyda turib olib razmer ham mana shu yerda o'zimiz hisoblab chiqarib beraveramiz. Kelishlari ham shart emas. Tagiga nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz. O'sha nomerlarimizga telefon qilishsa, Telegram, WhatsApp, Instagram barcha internet tarmoqlarimiz mavjud. Undan tashqari mana готовый gilomlarimiz bor. Barcha готовый gilomlar qalin, yupqa, o'rtacha hammasidan bor uka. Mana Zegna kolleksiyamiz bor mana Yek zavodiniki. Sifat sifatli ekan. Sifat Anchagina sifatli, qalin mana. gilamlar ekan, Mana a? Sifatini ham ko'ryapsizmi? Mashinalarimiz 130 ming so'mdan kvadratini qilib beramiz. Qalinligi qalin narsa. Xo'p, xohlasalar shuni metrajlari ham bor mana Zegna kolleksiyamizda. Mana. Zegna deysizmi, Terra deysizmi, xohlasalar детский imiz bor, xohlasalar mana Barsakal. Ularimiz kvadrati 100 ming so'mdan. Tv ham 100 ming so'mdan. Unimiz 135 ming so'mdan. Kvadrat metr. Необычный antiqa gilamlar bor ekan. Ha. Aka. Xohlasa mana, xohlasalar mana 2.5 metrlik gilomlarimiz ham bor mana. Hisob. Yarimlidan ham taqdim palaslaringiz bor ekan Bor. demak, ha? Bor, bor, bor. Delta paloslarimiz ham bor. Ha. Hamma yo'g'imiz bor. Xohlasa mana bu yerda raxta gilomlarimiz bor. Bonuslarga, jaynamozga, eshik tagiga, mashinasini poliga ham bonusga qo'shib beraveramiz. Aytgan razmerlarga bonus bor bitta. Xohlasa mana дорожка larimiz, barcha turdagi дорожка larimiz ham bor. Xohlasa komplekt, xohlasa komplekti yo'qlari ham bor mana. Mana. Hamma дорожка larimiz bor. Xohlasiz, mana bunaqa jaynamozlarimiz bor. Jaynamozlarimiz mana. Qalin, yupqa, o'rtacha, katta, kichik, hamma turidan bor. Xohlasalar, mana hojatxonaga bunaqa rezinkalarimiz bor. Rezinkalarimiz. Bular ham qalin, zo'ridan. Zo'ridan, suv tortmaydi mana. O'zimni oyog'ingiz bosib maza qilib yuborasiz. Uyingizga kirganingizda hammomga kirib, tualetda hojat qilib yayrab yuborasiz. Xohlasiz, mana bunaqa скидка ga tushgan дорожка larimiz bor. Oldingi narxi nechi pul bo'lgan? Ho'p, buni oldingi narxi 150 ming so'm bo'lgan, hozir 105 mingdan qo'yib yubordik. Bu ham qalin gilam yo'q. Qalin. Turishidan. Qalin bu. Rosa zich gilamlardan shekilli, qalin. Bu ama. Afsona nomli gilomimiz bo'ladi. Bu afsonani bilgan biladi. Bilmagan o'zi biladi. Xolos, bunaqa paloslarimiz ham bu, простой paloslarimiz. Mana. Fitness zallari uchun. Fitness zallar uchun hamyonbop. Misol, mana hoji akalarimiz bor. Hoji akalarimiz bor, fermalari bor. Mana ishchilarni xonasiga solib qo'yaman deganlarga, misol, mana kir bo'lmaydi, ijtimo bo'lmaydi. Shunaqa joylarga solib qo'ysa ham bo'laveradigan narsalarimiz bor mana. Hoji akalar bo'ladi, hali fermasi bor, puli ko'p akalar, shunaqalar bor. Shunday gaplar, mana bu moshinkamiz bor, avilovka qilib beramiz yonlarini. Bu yonlarini tikib berishlaringiz bepulmi? Bepul, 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 barchasi bepul. Mana xohlagan, misol, mana oq, ochiqroq gilam olsa, ochiqroq ipimiz bor. Qizil olsa, qizil ipimiz bor. Xohlasalar, gilamlar baylab beramiz. Xohlasa, скотч lab beramiz. Ko'ngillari yoqqan, har kuniga qaraydigan, demak. Xohlasalar, avaniylarimiz bor. Avaniylarimiz Avaniylarimiz o'ta go'zal, noyobidan ekanda. Barcha avani turlarimiz ham bor. Xo'p, bir Bolachasidan tortib hattoki eng katta bolachasidan tortib dadasigacha bor, qisqasi. Oilaviy shet degan. Oilaviy shetda ko'chib kelishgan. Samarqanddan ko'chib kelishdi chekka. Hoji aka, masalan, shu YouTube kanalimizga layk bosib, подписка bosib, sizni qo'llab-quvvatlab kelgan insonga nima qilib bera olasiz, hoji aka? Bizni qo'limizdan kelgan yordamni qilamiz. Mana 5 milliondan ortiq savdo qilgan insonga mana bu gilomimizni qo'shib beramiz. Ochib ko'rsat. Qani, ko'rsatingchi. Bepulga. Bu ham katta, bitta so'rini bemalol Bitta qoplab so'riga olgan, tushadi. a? 10 kishilik so'riga tushadi. Masalan, katta hoji tog'alarimiz kelib turib, laykni bosgan, подписка ni bosgan, to'rt xona uyim bor, qalin gilom olaman desa, misol, 10 milliondan oshiq gilom olgan odamga nima qilib berasiz, hoji aka? Ularga ham zo'r bonusim bor. Qanaqa Yuring, bonusingiz ko'rsataman. bor? Yuring, ko'rsataman. Kattaroq bonus qilib berasizmi bunaqa hoji tog'alarga? Bitta uyga tushadi u. Katta uyga tushadi u bemalol. Bitta hoji tog'am o'zlarini uyiga bepulga bo'lib qoladi gilam. Hanga, ko'raylikchi o'sha gilamingizni ham bo'lmasa. Mana, oching. Bu ham dahshat. Qo'shib beraveraman. Dadam so'kamidi? Mana. Bu ancha katta gilam Toting ekanda, hoji unda, aka. toting, ko'rinsin videoga. Mana. Bu kameraga ham sig'may qolyapti. Katta ekanda bu Ha, katta gilam. bitta hoji tog'am uyga tushadi. Размер i necha yana? 3 ga 5. 3 ga 5 metr gilam tayyor. Gilam. Yo'llab olib mana. Popilari bor. Bor. Zo'r gilamdan ekanda bu ham, ha? Ha, bu Yuvib yuvib ishlatiladigan, ranglari ham tiniq, Eron, sifat sifatli Eronni ekan, yo'lini ha? urdirganman uka, uni заказ qilib. Rahmat, hoji aka. Albatta layk bosib, подписка bo'lishlari shart u uchun. Shart. Endi hoji tog'alar o'zi biladi, сразу layk bosadi, сразу подписка uradi, orqasidan kommentariyalar portlatishib yuboradi. Qo'llab-quvvatlayotgani ancha yaxshi ekanda siz, siz ham qo'llab-quvvatlaganda Ular qo'llab-quvvatlayotgansiz. ular mani bir barobar qo'llab-quvvatlasa, ular besh barobar qo'llab-quvvatlayman uka. Xo'p, sizni qanaqa qilib topib olsak bo'ladi, hoji aka Xo'p, unda? biz Andijon viloyati Bo'z tumani Dur Market degan magazin bor, oziq-ovqat. Shuni Ha? ikkinchi etajida. O'zi tashqarilar gilamlar ilib, haligi kirish yo'llarini to'g'irlab qo'yganmiz. Xo'p, nomerlaringiz pastga qo'yib bering, bemalol bezovta Ha. qilishaveradi. 24 ga 7 telefon qilishaveradi. Kelib o'lchab oling. Bizga Andijon shaharida, Asakada, Marhamatda, yo bo'lmasa Ulug'norda, Namanganda desa ham borib o'lchab kelaverasiz. O'lchaveramiz. U xizmatlaringizga pul olasizmi? Bepul. Hamma xizmatlaringiz Hammasi mutlaqo bepul. bepul. Ha. Faqat olinayotgan gilomga pul to'lanadi, xolos. Bo'ldi, boshqa ishda pul to'lashmaydi. Vodiy bo'ylab доставка ngiz bor. Bor. Andijon, Farg'ona, Namangan bo'yicha доставка larimiz bor. Endi uni shaharlari bor. Misol, mana Asaka deyapsiz, Sharxon deyapsiz, misol, Ulug'nor deyapsiz, a? Shunaqa, misol, Ha. tumanlar. Atlarga borib, misol, shaharga emas, faqat shu tumanlarga ham borib o'lchab kelaveramiz. Xohlagan joylariga Xullas, arendra Yazovon berishsa. deydimi, misol, Farg'ona Aha. Yazovonimi? Misol, bo'lmasa Marg'ilon deydimi, Qo'shtepa deydimi, barcha joylarga borib o'lchab kelaveramiz. Qayerlarda magazinlaringiz bor yana, hoji aka? Bizni magazinimiz Marg'ilonda. Marg'ilonda 3 ta magazinimiz bor. Bu magazinlarimiz ham, misol, xizmat qilyapti kunda. Misol, mana shu narxlarda qilib berishadi. Xullas, sizga telefon qilishsa bo'ldi, ishi bitadigan, xullas, bitadi ishi. Xullas, 24:7 ishlaymiz, ishi bitadi. Gilamsiz qolmaydi, xullas. Ishi bitaveradi xohlagan bitaveradi. mahallada. Shashilish, o'ta ham ziq pul- vaqt deyilsa ham bitadi. Bitadi. Puli oz bo'lsa, o'sha puliga yarasha gilam qo'yamiz, pulim ko'p bo'lsa, pulim ko'p, haligi qalin, zo'r gilamlar qilib beraveramiz. Xo'p, manzilingizni aytdingiz, hoji aka, pastga nomerlaringizni qo'yib qo'yaman, sizga albatta aloqaga chiqishadi. Hoji tog'amlar, hoji onalar, albatta ularga siz ham chiroyli Hoji tog'a, bonuslar hoji onalar berasiz. Emas, akalar telefon qilsin, opalar telefon qilsin, olaveramiz. Hamma telefon qilaversin. Hamma uchun birdek ish ko'rsatamiz. Xohlasa, uylangan yigitlar telefon qilsin. Yuragida o'ti bor bolalar. Dursillataman deganlar. Hoji aka, Rahmat, andijonlaring sog' bo'lsin. Bizga подписка bo'linglar, hech qachon yutqizmaysizlar. Faqat foydali, manfaatli narsalarni qo'yamiz. Bizda haligi orqaga tushdi, oldiga tushdi narsalar bo'lmaydi. Faqat gilam haqida mavzu bo'ladi. Reklama yo'q boshqa. Doniyor o'rtog'imga salom. Chimyonda dam olyapti. Assalomu alaykum, YouTube kanalimiz a'zolari. Bugungi обзор imiz Andijon viloyati Bo'ston tumani. Orientirimiz O'zbegim to'yxonaning ro'parasida Dur savdo marketining ikkinchi qavatida joylashgan.